Bordik oilaviy. 4 marta ota onamga kruiz qilib berdim, 4 marta ular ham kruizga borib kelishdi. Zo'rmi? Nevaralarim bilan, oilalarim bilan, вот 17 marta. Keyingi hafta, xudo xohlasa, 18-kruizga ketamiz. Yana qayerga deylar? Biz Avstraliyaga ham bordik, Amerikaga ham bordik, даже umra safariga ham bordik kruiz bilan. Yevropani gapirmasam ham bo'ladi, Yaponiya, butun, judayam, judayam, judayam geografiya keng, именно kruiz bilan borganimiz. A hozir kim o'ylaysizlar, qani topganda bormi, qayerga borishimiz mumkin? A, bir bilganni. Dubayga borasiz. A? Персидский залив. Ну, так неинтересно. Bilganda gapirmasin-da. No. Odamxo'rlar makoniga. A? Odamxo'rlar makoniga. Переводами. Afrika. Людоед lar yashaydigan joy. Madagaskar. Madagaskarga. Да. Чуковский, если Ислам, не ходите, дети, в Африку гулять. В Африку, да. Вот biz Afrikaga ketamiz. Молодцы. Madagaskarga, xudo xohlasa. Да.